Bazıda ayollarımızda teri rengi qorayadi, intim sohasida, qo'ltiq ostida. Buni asosiy sabablari gormonal o'zgarishlar hisoblanadi. Homiladorlik paytida ko'pchilik ayollarda teri rengi qorayadi. Keyingisi bu depilyatsiya noto'g'ri amalga oshirilganda, ya'ni o'sha vosk qizdirib qilganda teri rengi qorayib qoladi. Yana bir sabablaridan biri bu ichki kiyimlarni sintetik yoki sintetik kiyimli kiyish yoki tor kiyimli kiyish hisobiga ham teriga shikast yetadi. Ba'zi bir ayollarimizda tug'ma ham bo'lishi mumkin. Bu muammolarni bartaraf qilish uchun SO2 lazerimiz mavjud. Bu lazerimiz og'riqsiz, teriga shikast yetkazmaydi. Muolajadan so'ng uzoq reabilitatsiya talab qilmaydi. Muolaja qilingandan keyin ayollarimizda ozgina qizarish belgilari kuzatiladi, achishish belgilari kuzatiladi. Lekin ayollar bemalol uyiga ketishi mumkin yoki ishga borib ishini davom ettirishi mumkin. Shifokor ko'rsatmalariga rioya qilsangiz, holat ijobiy o'tadi. Lazer orqali oqartirish bo'yicha savolingiz bo'lsa, direktga yoki kommentariyda savolingizni yozib qoldirishingiz mumkin.